Assalomu alaykum, Siraj Hofiz kanalining aziz do'stlar, charchamasdan yuribsizlarmi? Aziz do'stlar, diqqat qilasiz. Videoni o'tkazmasdan ko'rasiz, sizga bu mashinaning obzorini to'liq ko'rsatib o'taman. Aziz do'stlar, bu mashina do'stimiz janob Rasulning kanallarida qo'yilgan Mers. Aziz do'stlar, mashina uchun rozig'irish davom etmoqda. Bitta eng muhim bo'lgan yangilikdan birini aytaman do'stlar. Rasul akamiz Mers qo'ygan edilar. Hozirda biz mashinani o'zgartirdik. Bu Mers avvalki qo'yilgan emas, yana ham kuchlisi. Avvalkisini motori 505 edi, bu 603 motorda i avvalkisini provegi 300 ming edi. Bu bor yo'g'i 98 ming kilometr yurgan Mers. Bundan tashqari do'stlar, 5 dona Spark va 200 kishiga 1 million so'mdan bu yutuqlari beriladi. Bilet narxi 3000 rubl do'stlar. Bilet 5000 rubldan sotilgan edi. 5000 rubldan bilet sotib olgan do'stlarimiz 99 kod bilan 36900 Telegram nomeriga yozasiz. 5000 rubldan bilet olganlar yana 1000 rubl tashlab berasiz. Operatorlarimiz sizga yana bitta bilet qo'shib berishadi. Yangi bilet olmoqchi bo'lganlar uchun 3000 rubl bilet narxi O'zbekiston so'mida 450 ming so'm bo'ladi. O'zbekiston karta, Qozog'iston karta va Rossiya kartalari qo'yilgan do'stlar. Xudo xolasa primoy efirda o'yin bo'lganida birgalikda borib biz syomka qilib xuddi Range Rover o'yinidagi katta zalda qilib beramiz. Mashinani kim yutib olishidan qat'iy nazar, qaysi viloyatdan yutib olinishidan qat'iy nazar, shaxsan janob Rasul do'stimizni o'zlari borib topshiradilar. Shu bahonada do'stlar, bitta to'y qilsalaringiz, to'ylaringiz ham o'tib ketadi. Mashina do'stlar polniy Ziver. Hozir obzorini sirochni bo'lgani uchun men ko'chada qilishga majbur bo'ldim. Do'stlar, nima bo'lganda ham mana shunaqa mashinalar yaxshi kunlaringizda xizmat qilsin. Rasul akamiz juda yaxshi bilasiz. Biz nima iltimos qilsak ehson bo'ladimi yoki qanday bir iltimosimiz bo'lsa shu inson yerda qoldirmagan do'stlar. Shuning uchun shu inson aytgan reklamalarini men biroq so'zlarini qaytara olmayman. Va biz bir-birimizni qo'llash maqsadida shu ishga qo'l urdik. Bu video Shoh vlogi, Siroj Qashqir, Islom Power kanallariga ham chiqadi. Yana qaytar aytaman aziz do'stlar, bilet narxi 3000 rubl, o'yinda 3000 ta bilet bor. Jami bo'lib, Rossiya karta, O'zbekiston karta, O'zbekiston kartada 450 ming so'm bo'ladi. Qozog'iston tangasi ekranda yozib qo'yilgan do'stlar. Hammalaringizga omad tilab qolamiz. Xudo xolasa, keyingi videoda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling. Diskalariga ahamiyat berasizlar do'stlar, yangi balonlari bilan. Hammani omadini bersin Xudo xolasa, bizni hali ko'p eslab turasiz. Sog' bo'ling. Topaydiya uzoqda yurgan mehnatdan qochmagan bahodirlar yuragi vatan deb urib turgan uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar